bugün ise sizge mektep kaçtı teşkil topgan Nihal Aşular ve Raks Ensemble hakkında suhbet alıp varmakçımız. Benimce Nihal sözüge izahlaşına haceti yok. Lekin bu tengdaşlarınız nime üçün öz ensembleri Nihal deb namlaşken onu biz korsatı dağında balalardan bilip alamız. Hazır ise öz namlarına mensup bo'lgan bir acayip taranını tinglab tomosha qilasiz. Bu qo'shiqning nomi Nihal deb nomlangan. Bu Nihal musiqasini maktab musiqa o'qituvchisi va shu ansamblning badiiy rahbari Tursunboy Madaliyev bastalagan. Uning she'rini esa Vodillik yosh qalamkash Nargiza Hamdonova yaratgan. Hozir ana shu qo'shiqni Ashula va raqs holatida birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Vodil qishlog'ining saxiy tabiati, insonlarining mehnatsevarligi va ularning mehmondo'stligi bu sir emas albatta. Ularning tarixiy obidalari, ajoyib tarixiy chinorlari, suv chashmalari, Oloy tog'ining etaklarida joylashgan bu oddiy, saxovatli qishlog'ni biz qancha kuylab, qancha taranum etsak kamlik qiladi. Ana shu yerda o'nib o'sgan
qanchadan qancha san'atkorlar, ijodkorlar, xalq qahramonlari, ya'ni 3 marta sotsializm mehnat qahramoni bo'lgan Hamroqul ota Tursunqulov xuddi ana shu qishloqda tug'ilib voyaga yetgan. Bu kishining nomlarini butun qishloq ahli katta g'urur bilan tilga oladilar. Bu yerda o'sgan olimlar Haydarali Uzoqov, Alijon Jilonov va boshqa o'nlab fan arboblarini biz tilga olishimiz mumkin. San'at rivojiga hissa qo'shayotgan yoshlar esa behisob. Bu yerdagi Vodil chashmalari deb nomlangan ansamblni barcha san'atsevarlar yaxshi biladilar. Shu qishloq manzarasini, uning ko'rkini mahv etib vodillik o'qituvchi Muhammadjon Bozorboyev Vodilim qo'shig'ida biz yuqorida tilga olgan barcha fikrlarni bayon etgan. Yurtim gulzorida g'unchadek kulgan, jamoling, visoling oydayin to'lgan, husninga barchani havasi kelgan ona qishlog'im mening, go'zal vodilim. Bu sirjilo satrlarni 3-chi maktabning 8-chi sinf o'quvchisi Jahongir Dadajonov katta havasdan kuylatganini biz guvohi bo'ldik. Hozir navbatni shu Jahongirga bersak-da, Jahongir bizga yuqoridagi vodilim qo'shig'ini kuylab bersa. Marhamat, navbat senga Jahongir. Thank you.
Maktabda kashshoflar tashkiloti ham o'zining namunali ishlar bilan bolalarni xushnud qilib kelmoqda. Albatta bu borada mana shu kashshoflar sardori bo'lgan Turg'unoy Hojiyevaning xizmati juda katta deb o'ylayman. Maktabda turli san'at festivallari, uchrashuvlar, kashshoflar yig'inlari har gal ana shu tashkilotning katta tashabbusi bilan o'tishini guvohi bo'lib turibmiz. Men hozir shu tashkilotning sardori Turg'unoyga ayrim savollar bilan murojaat qilmoqchiman. Turg'unoy mana respublikamiz mustaqil deb e'lon qilindi. Bu albatta har birimiz uchun katta quvonchli va katta bayram desak bo'ladi. Lekin juda katta mas'uliyat ham bor. Bu sir emas albatta. Shu borada mana shu oldingi pionir tashkilotni hozir mustaqil respublika miqyosida siz qanday ko'rasiz? Agar sir bo'lmasa, maktabingizda hozir kunda shu borada qanday muvaffaqiyatlarga erishdinglar? Shu yerda qaysinday tashkil nimalar o'zlaringizcha shu pionir tashkilotini boshqa nom qo'ydilaringizmi yoki shu tashkilotni qanaqa vazifalari haqida shu ikkovingiz qo'shiqchilar bolalarimizga gapirib bersangiz? O'zbekiston Jumhuriyati mustaqillikka erishgandan so'ng kashoflarning navbatdagi 16-chi anjumani bo'lib o'tdi. Bu anjumanda tashkilot nomi O'zbekiston bolalar va o'smirlar uyushmasi deb nomlandi. Men bolalar va o'smirlar uyushmasiga istagim va talabim uyushmaning har bir a'zosiga o'zi mustaqil hayotga tayyorlanishi, o'z ishlari bilan oilasiga va jamiyatiga foyda keltiruvchi inson bo'lishlarini xohlardim. Hozirgi kunda maktabimizda 750 nafar kashoflar ish olib bormoqda. Bu o'quvchilarimiz o'qishlari bilan, tartib intizomlari bilan nohiyadagi boshqa maktablar orasida munosib o'rinlarni egallaydi. Bizning o'quvchilarimiz o'qishdan tashqari san'atni ham juda sevishadi. O'zim yoshligimdan san'atga qiziqaman. Hozirgi kunda bo'sh paytlarimda maktabimiz qizlariga raqs sirlarini o'rgatib kelmoqdaman. Bu katta pionir o'zingiz mana bu yoshlar bilan pionir ishlari hamda yana san'atga bog'lanish kuziga faqat rahmat aytamiz, minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat sizga. Menimcha ko'p joylarda masalan musiqa o'qituvchisiga hamma ish tashab qo'yishadi. U raqs ham qo'yish kerak, cholg'u ham tortish kerak, ashura kerak bo'lsa drama ham qo'yish kerak. Bu menimcha sizning ishingiz boshqa pionir tashkilotlari rahbarlariga, sardorlariga katta bir namuna desak bo'ladi. Chunki albatta mana shu bolajonlarning tarbiyasiga barchamiz e'tibor tushimiz kerak emas. Rahmat katta. Men hozir qo'shiq sevar bolalar davrasidaman. Bularni jo'shib-jo'shib qo'shiq kuylashlarini ko'rib havaslarga to'lib ketdim. Haqiqatan ham kuylatgan qo'shiqlari menga juda yoqdi. Sizlar mana shu bulbulchada kuylayotgan yoki qo'shig'im jon qo'shig'im birgalikda kuylaymiz ko'rsatuvlarni kuzatasizlarmi? Qaysi bir qo'shiqlar sizlarga yoqadi? O'g'il bolalarga mos qo'shiqlar bormi yo'qmi? O'g'il bolalarga mos qo'shiqlar bu ozroq bo'lsa kerak. Sizlarga yetib bormayaptimi? Yaxshi. Hozir mana bular ijrosida, ana shu azamatlar ijrosida futbol haqidagi bir qo'shig'ini tinglab tomosha qilasizlar. Marhamat. Thank you.
navbatını yana qo'shiqchi qizchalarga beramiz. Sizga ma'lumki, bolalar tabiatning go'zalligini, uning mo'jizakor har bir jonivorini ham tabiat go'zalligini barchasini kuzatadilar. Kapalak qo'shig'ini sevmaydigan hech qanday bola bo'lmasa kerak. Bolalar ana shu kapalak ketidan chopib-chopib, charchab halak bo'lganlarini hech ayamasdan qo'shiqlarda jo'shib kuylashlarini biz qadimdan bilamiz. Shoir Ilyos Muslim hamda bastakor G'afur Qodirov kapalak jon qo'shig'ini juda bir bolalarga xos ajoyib yaratganki, uni barcha bolajonlarimiz havas bilan kuylayaptilar. Hozir shu maktabda tashkil topgan kichkina qizchalardan tashkil topgan vokal ansambl ijrosida ana shu qo'shiqni tinglab tomosha qiling. Qizlar, bu do'ppi qo'llaringizda do'ppi turibdi. Qanday tushunsa bo'ladi? Ayrim teletomoshabinlar boshqa fikrga borishlari ham mumkin. To'g'rimi qizlar? Ha, haqiqatan ham boshqa teletomoshabinlar boshqa fikrga borishi mumkin. Do'ppi tikishsa, do'ppi tikishadi deb o'ylashlari mumkin. Xo'p, juda yaxshi. Qani, siz nima deysiz? Hamma qizda do'ppi tikish faqat foydali ish-ku. To'g'ri, qani. Bizning viloyatimizda, ayniqsa Marg'ilonda do'p tikishni har bir qiz biladi. Buning boisi viloyatimiz yigitlari, otalari o'zbek xalqining milliy g'ururi bo'lgan do'ppini juda ham qadrlashadi. Juda yaxshi. Qo'lingdagi bu tayyorgarlik qilyapsan, o'zing tikasan qizim? Juda yaxshi. Qani, kim yana gapiradi? Sizmi? Qani? Bizning Vodil qishlog'imizda qizlar ham yigitlar ham mag'rurlanib do'p kiyib yurishadi. Buni men bir milliy madaniyat deb bilaman. Juda yaxshi. Qarang, do'ppi haqida qancha gaplar bor. Qaysi nimalarsan qizim? Lekin hamma qizlarimiz bu ajoyib san'at sirlarini bilmasliklari meni tashvishga solyapti. Chunki aksariyat qizlarimiz faqat pulga sotib olishga odatlanganlar. Men istardimki, xonadonlarda, maktablarda shu borada to'galaklar ochilsa-yu, begonalarimiz bu hunarni qunt bilan o'rgansalar juda yaxshi bo'lardi. Juda yaxshi. Meni yana bir juda bir ajoyib muammoni ko'tarding qizim. Bu degan so'z, mana bozor iqtisodiga o'tyapmiz. Har bir xonadonda qizlarimiz akalariga, o'zlariga, ukalariga, otalariga do'ppi tikib bersa bu juda katta foydali-ku. To'g'rimi qizlar? To'g'ri qo'shilasizlar fikrimga. Yana bir savolim bor. Nima uchun shu fursatdan foydalanib so'ramoqchiman? Ansambllaringiz nomini Nihol qo'ygansizlar. Qani, bunga kim javob beradi bunga? Shirmat aka, buni hech qanday siri yo'q. Bizga ma'lumki, Nihol bu yangi ekilgan daraxtdir. Bu daraxtni o'z vaqtida sug'orib, uni parvarish qilmasa, uni qurib qolishi aniqdir. Biz Nihol deb qo'yishimizga maqsad, chunki bizda yangidan yangi bizga qo'shiqlar, raqslar, chiroyli-chiroyli ko'ynaklar tiktirib berishlarini so'rar edik. Biz Nihol deb qo'yishimizni maqsadi shundan iborat. Buning tagida juda zaminda ko'p gap bor ekanda, to'g'ri. Agar bu Nihol quyosh nuridan, suvdan har doim bo'lmasa u qurib qolishi mumkin, to'g'rimi? Men istardimki, ana shu nihollar juda ko'paysa. Yana kim gapira oladi, qani qizim? Hozir qanaqa qo'shiq kuylaysizlar endi? Sizmi? Qani qizim, hozir qanaqa qo'shig'ingiz bor? Shirma
Rahmat aka, bizim maktabda dugonalarimiz birga dup haqida bir qo'shiq o'rganganmiz. Juda yaxshi. Bu qo'shiqning nomi Dup kiysin o'lkamiz deyiladi. Bu qo'shiqni Farg'ona viloyatidagi Frunze nohiyasining 35-chi maktab o'quvchisi Mukammal Rahmatullayev yozgan. Sherini, ha? Sherini. Juda yaxshi. Hozir shu qo'shiqni ijro etib bersak. Juda yaxshi. Mana qizlar suhbatdan bildikki, biz o'zbek milliy iftixori bo'lgan dupi haqidagi qo'shiqni ular mana shu vokal dastasi kuylashib, agar havas qilib o'ynagisizlar kelsa, ehtimol raqsga ham tushib olasizlar. Marhamat qizlar, navbat sizlarga. Tabiat mucizasini yuqorida aytganimizdek bolajonlar juda kuzatishar ekan. Jajji kapalagi, uning bahaybat kamalagi, hatto tarnovlarda oqib turgan zarhal rang berib turgan sumalagini ham ana shu bola ko'zi bilan biz ko'rishimiz kerak. Mana ikkita jajji qizchamiz. Kim siz otingiz qizim? Gulsanam, Imon Baburova. İmam Babur, ne için sınıfta okuyorsunuz? İkinci sınıfta okuyorum. Kani gapir birinci kızım? Ben Gülsanem İmam Babur olmam. Şu maydamın ikinci sınıf okuyorum. Güde koşu küylesini güde yaş kuramam. Aynı kısa kapalı güller ve kuşlar hakkındaki kuşuklarının küylesini yaş kuram. Geleceğe kim bulmaksın kızım? Ben... Doktor bulasam? Doktor bul. Adamlarını şifalıysam, davalıysam? Güde yaş. Karin... Jajji qizchani qalbida insonni tarbiyalash, davolash. Qani san qizim o'zingizni tanishtiringizlar. Men Mahliyo Mirzayeva 3-sinf sinfda o'qiyman. Men ham qo'shiq kuylashni juda sevaman. Hozir kuylaydigan qo'shig'imni izohlab bermoqchiman. Bu qo'shiq sumalak haqida kuylanadi. Sumalakni biz ikki ma'noda bilamiz. Biri bahor taomi, ya'ni maysasidan pishiriladigan sumalak. Uni har doim bahorda pishirib, hammamiz iste'mol qilamiz, to'g'rimi? Sizlarda ham pishiriladimi sumalak? Qaysi paytda bo'ladi u? Bahor paytida. Navruz bayramida, ha? Navruzlarda, ha? Bu sumalak qanaqa sumalak? Bu sumalak tarnovlarda osilib turadigan sumalak. Ha, yana qanaqa fazilatlari bor uni? Qayerlarda yana bo'ladi? Faqat tarnovda bo'ladimi? Yo'q, yerlarda ham qattiq muzlab turadi. Anhorlar bo'ylarida ham, ha? Bularni yesa bo'ladimi sumalakni? Yo'q. Tomoqlari orif shamollab bo'lib. Ayrim bolalar bilmasa uni so'rib kasal bo'lishadi, ha? Kichkina bolalar tosh otib, uni so'rib yeyishib yurishadi. Ha, juda to'g'ri. Qani endi hozir qanaqa qo'shiq kuylamoqchisizlar hozir? Sumalak haqida qo'shiq kuylamoqchiman. Kuylaysizlarmi? Juda yaxshi. Mana ikkita jajji qizchani fikrida agar bilgan bo'lsak,
ular hozir ana shu o'zlari kuylab beradigan qo'shiqlarini juda chiroyli ifodalab berishdi. Marhamat, hozir navbat ana shu ikki jajji qo'shiqchi qizga. Marhamat. Hozir suhbat olib borayotgan ana shu maktabimizni Farg'ona viloyatidagi muxbirimiz Abdulxon Asqarov kino lavha qilib suratga olib bizga yuboribdi. Ko'rib turganingizdek, maktab juda chiroyli bir shin joyda joylashgan ekan. Uning hovlilari, tabiati, xonalarining ko'rkamligi zamon didiga mos va bolalar uchun juda ham qulay yaratilgan ekan. Maktabda yaqindagina mana musiqa xonasi. Ana shu musiqa xonasida o'zbek bastakorlarining rasmlari hamda musiqa darslari uchun barcha jihozlar shu yerda jonlangan ekan. Musiqa o'qituvchisi Tursunboy Madaliyev esa ana shu xonada o'zining bilimini olib borishga doim harakat qilar ekan. Maktab zalida esa badiiy havaskorlik tugaragi, ya'ni ana shu Nihol ansambli o'zining mashg'ulotlarini sistemali ravishda olib borarkan. Bu yerda rayondagi eng mashhur muallim musiqa o'qituvchilari, rayon metodisti Inomjon Qoraboyev, Rayimjon Zokirovlar o'zlarining amaliy yordamlari bilan maktabga yaqindan yordam berishadi. Mana bu yerda maktab bosh pioner vazifasi bolalar uchun ajoyib raqslarni ko'rib o'rgatib borar ekan. Men bu yerda bo'lganimda maktab ma'muriyati, musiqa o'qituvchilari hamda boshqa fan o'qituvchilari bilan yig'ilishib, ana shu o'rgatib borayotgan qo'shiqlarning mazmuni, ularning bolalarga xarakterlari yoqishligi, qandayligini oz bo'lsa-da ham amaliy yordam berishga harakat qildim. Maktab zallari juda chiroyli, shinam hamda ko'rkam zamon didiga mos holatda qurilgan. Bu yerda turli fan o'qituvchilari ham o'zlarining ana shu tugarakka bo'lgan mehrlarini, o'zlarini san'atga bo'lgan qiziqishlarini katta havas bilan suhbat gapirib berganlarini biz guvohi bo'ldik. Siz ko'rib turgandek maktabda zoologiya xonasi hozirgi zamon texnikasi bilan juda katta did bilan jihozlangan. Katta o'qituvchi Shahzoda Abdurahimova esa butun bilimini, bor kuchini
ana şu yaşlarga, balajonlarga sarflash uchun ayamasdan dars o'tarkanlar. Shunisi qiziqarliki, har bir fanda boshqa o'qituvchilar darslarni kuzatishib, bir-birlariga o'zlarining yutuqlari, kamchiliklarini darsdan bo'sh paytlarida albatta bir-biri bilan fikr almashishlari bizni quvontirdi. Kuzatuvchi o'qituvchi İbrahim Najmiddinov ana shu zoologiya fanini dars paytida kuzatib, o'zini fikrini bolalarga ham, ustozlarga, o'qituvchilarga ham gapirganini guvohi bo'ldik. Mana siz ko'rib turibsiz, EHM xonasi, elektron hisoblash xonalari. Bu yerda o'quvchilar matematika fanini chuqur o'zlashtirib, o'zlarining bilimlarini mana shu texnika vositasi bilan juda ham katta o'sayotganlarini guvohi bo'ldik. O'g'loy Qo'shoqova ana shu fanni juda o'zlashtirib, o'zining bolalarga bilimini berib turibdi. Men 1961-yildan boshlab 1981-yilgacha Toshkentdagi Kuybyshev rayonida 99-chi maktabda ilk bor jumhuriyatimizda bolalar xorini tashkillashtirganman desam xato ketmayman. Chunki mana shu yillari o'zbek bolalarining ana shu qo'shiqqa chanqoqligi, u yerda mana shu kuyladigan qo'shiqning umuman o'zi yo'qligi mana men shu misol sifatida aytib berishim mumkin. Lekin shu davrda men Toshkent davlat konservatoriyasini 2-chi kursda o'qib turib, maktabga bizning mana shu amaliy praktikasiga borib, shu yerda biz bir ajoyib inson bilan uchrashib, shu maktabdagi butun tashkillashtirgan ishimizni shu maktabga, shu inson bilan bog'liqligini men aytib o'tmoqchiman. U ham bo'lsa O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan o'qituvchi To'xtamurod Umarov. Bu domlaning hozir hayotda bo'lmaganliklariga qaramasdan juda katta iz qoldirdilar desam xato qilmayman. Chunki maktabda umuman hech qanday cholg'u asboblari, hech qanday sharoit yo'qligini ko'rib turib, meni shu bolalar bilan bo'lgan muloqotimni ko'rib turib, maktabda qisqa vaqt orasida mana shu Boychechak degan nom deb nomlangan mana hozirgi kunda ham shu ansamblimiz bor. Juda katta bir ajoyib xor, bolalar xor nimasini qoldirib ketdilar, sa xato qilmaymiz. Mana bir necha yil bu maktabimiz xori bir necha bor Moskvalarga, Leningradda, hattoki chet ellarga ham safarlarda bo'ldi. O'zbekiston adabiyoti san'atining qaysi joyda dekadalari bo'lsa yoki bir festivallari bo'lsa, ana shu maktabimiz xori qatnashib turdi. Lekin mana shu 80-yi yillarga borib bormay, domla hayotdan ko'z yumganlardan keyin undan keyin bir necha bor direktorlar almashdi. Lekin mana 10 yillar davrida biz bu maktabdan umuman bironta qo'shiq ham eshitishga zormiz. O'ylaymanki, ana shu tashkil etgan barcha ishlarni maktab ma'muriyati, maktab direktor rahbari albatta boshqosh bo'lish kerak. Shu borada mana 3-chi maktabni direktoriga men so'z navbatini bermoqchiman. Tashkirim aka, mo'yinchi, masalan, siz mana juda bir ajoyib tashkillashtiribsiz bu ansambl. Qishloq sharoitida bolajonlarimiz shunoq kiyinishib, shunoq chiqishi o'zi bizga bir katta yutuq. Lekin shu borada masalan siz bir ikki savollarim bilan murojaat qilmoqchiman sizga. Birinchidan shu mustaqil jumhuriyatimizning musiqa o'qituvchilarini qaysi holatda bo'lishini istardingiz? Birinchidan. Ikkinchidan siz shuncha katta ishlarda, umuman maktabdagi barcha tashkil ishlarda ota-onalarning yordami yoki otalikqa olgan tashkilotlarning yordami haqida ikkog'iz gapirib bersangiz, chunki bu sizning gapingiz barcha jumhuriyatimizdagi maktablar direktorlari ko'rsalar, shu rahbarlari ko'rsa, xuddi shunaqangi ansambl ochishga yordam bersa degan muomala sizga murojaat qilmoqchiman. Men eng avvalo maktabimiz ota-onalari nomidan, o'qituvchilar hamda rayon xalq ta'limi bo'limi nomidan bizni ozgina bo'lsa ham shu kamtarona qilgan ishimizni oynaviy jahonda targ'ibot qilayotganligi uchun juda katta minnatdorchilik bildiramiz. Endi ishga kelsak,
qishloq bolalari juda san'atsevar bo'lishadi. Lekin bu qishloq bolalarini yetaladigan bir qattiq qo'l yoki bo'lmasa bir fidoyi rahbar bu albatta bo'lishi kerak. Agar bu rahbar bo'lmasa ekan, hech qanday qishloqlardan san'at kelib chiqmaydi. Bizda maktabimizda 1,5 mingga yaqin o'quvchi o'qiydi. Mana ko'rinib turibdiki, har bir sinfda ham mana shu qandaydir bir ansamblni tashkil qilish mumkin. Fidoyi o'qituvchi deganda maktabimizda mana yaqinda kelgan musiqa o'qituvchisi Tursunboy Madaliyev ana shu fidoyi o'qituvchilardan desam adashmayman. Chunki bu yigit maktabda ish boshlaganiga oz bo'lishiga qaramasdan o'qituvchilar orasida, o'quvchilar orasida o'zini bilimdonligi bilan, fidoyiligi bilan repertuarlarni to'g'ri tanlay bilimi bilan hurmat qozongan. Maktabda musiqa xonasi hozirgi kun talablar darajasida jihozlangan. Mana ko'rinib turibdiki, yuqoridagi ishlardan maktabimizda ancha ish borligi ko'rinyapti. Endi men shu jumhuriyatimiz musiqa o'qituvchilari qanday bo'lish kerak degan savolga shunday javob beramanki, musiqa o'qituvchisi haqiqiy o'qituvchi bo'lish kerak. Haqiqiy san'atning sirlarini tushunadigan o'qituvchigina ana shu bolajonlarimizni yuqori pog'onalarga ko'tarishda o'z hissasini qo'shgan bo'lishadi. Endi otalik tashkilotlarisiz maktablarni tasavvur qilish juda ham qiyin. Bizning maktabimizda otalik tashkilot yo'lgan qishloq matbuot jamiyati, Hamroqul Tursunqulov nomli kolxoz hamda qolaversa qishloq shurosi bizga yaqindan yordam berib keladi. Mana musiqa asboblari olishda, bularda kiyim kechaklarini olishda yoki bo'lmasa maktabda remonti, hozirgi kunda bolalarning bepul bir mahal ovqatlanishi, mana shu narsa hammasi otalik tashkilotlarga yuklatilgan. Mana endi shunday ekan, biz qanchaki ish qiladigan bo'lsak, mana shu farzandlarimiz bolalar uchun qiladigan bo'lsak, bolalar kelgusida haqiqiy inson bo'lib, ularning kelajagi porloq bo'lishiga ishonchim meni komil. Agar ular estetik did bilan o'sib borsa, yana nur ustiga nur bo'ladi, to'g'rimi? Albatta. Shu suhbatimni davom ettirmoqchiman. Rayondagi musiqa fanining metodisti Inomjon Qoraboyev shu bitta murojaat qilmoqchiman savollar bilan sizga. Agar birinchidan hozir nechta rayon bo'yicha nechta maktab bor? Shuni yo'qayamizda 55 ta maktab bor. 55 ta maktabda taxminan musiqa o'qituvchilari yetishmagan o'qituvchi maktablar ham topiladimi? Hammasida ham yetishmaydi. 55 ta maktabdan 48 tasida o'qituvchilar bor, musiqa o'qituvchisi. Endi bundoq savol emas bu, qarang. Musiqa o'qituvchilari qaysi biriga borsak, kitob, plastinka, ko'rgazmali qurol va holanki kamchiliklarini muammolan gapirishyapti. Biz bu gaplarni gapiraverib, gap ochig'i charchadik. Lekin mana endi yangi hozir mustaqil bo'lganimizdan keyin ehtimol hamma narsa to'g'ri kelsa kerak. Sizlarda mana shu repertuar tanlashda, mana san'at bayramlari bizda har yili bo'lib turibdi. Sizlarda ham bo'lyapti. Shu haqida qanday fikrdasiz? Bizda har yili mana shu san'at bayramlariga, turli ko'rgazmalarga, nohiyat maktablaridan barchasidan aktiv ishtirok etib kelamiz. Rayondagi eng ko'zga ko'ringan fidoyi o'qituvchilaringizdan birortasini tilga olingchi. Nohiyatda eng ko'zga ko'ringan mana Jumhuriyat tanidi buni. Rayonjon Zokirov, Abdufattoq Abdusamatovlar, shular ancha tashkilot olib borishgan. Men bu hozir ko'rib turgan maktabimiz yangi tashkillabdi bu ansamblni. Shunga masalan sizlarni yordamilar maktab o'sha nohiya bo'yicha bir amaliy yordamlar undan keyin bo'lib turarmikin? Shuni nishonligi qizchamiz aytgandek niholni qurmasligini biz talab qilamiz ham iltimos qilamiz endi. Har tomonlama shunday ansamblar ko'paytirishligi. Birinchidan hamma butun ota-onalarni sizlarni mana shunday chiroyli ansamblar tuzib bizning ekranlarga mana shu oyna jahonga kelganlaringizni o'zi katta yutuq. Shuning uchun biz sizlarni bir bor tabriklaymizda. Hozir Nihol ansamblga navbatni bersak-da, ular ijrosida Bulbul navosi degan ashlovaraq holatidagi bir konsert programmamizni ko'rib tomosha qilsak, marhamat. Thank you.
Her bir maktabda sanat şaydaları, qo'shiqchi bolajonlar haqiqatda ham ko'plab topiladi. Lekin fidoyisi haligidek bulbul bo'lib xalq nazariga tushadigan ular juda kam. Ular bo'lsa ham ayrim ustozlarimiz ularga juda kam e'tibor berishadi. Bu sir emas albatta. Jahongir Dadajonov shu maktabning 8-sinfida yaxshi baholar, a'lo baholardan o'qib kelayotgan o'quvchilardan biri. Lekin uning tabiat bergan ovozi, uning tantiga biz albatta mahliyo bo'lib, men hozir bilan suhbat qilmoqchiman. O'g'lim, yaxshi o'zing o'qishing haqida gapirib berasan. Necha yoshingdan beri qo'shiq kuylaysan? Qaysi oilada tug'ilgansan? Keyin hozir kuylayotgan qo'shiqlaring o'zingga yoqadimi? Shular haqida ikki ovoz so'zlab bersang. Men ota-onam oddiy ishchi bo'lsalar ham juda san'atga qiziqadilar. Har gal otam ishdan kelib, menga o'g'lim qani bir qo'shiq kuyla ber deb erkalab, meni qo'shiq kuylatadilar. Men 4-5 yoshimdan beri qo'shiq san'atga qiziqaman. Men ijro etishni juda yaxshi ko'raman. Kuylatgan repertuarlaring o'zingga yoqadimi? Ha, albatta yoqadi. Chunki bu qo'shiqlar meni o'zimga yoshimga mos va xushchaqchaq. Quvnoq, ha? Quvnoq. Mana hali ko'rsatuvimiz boshida Vodilim haqida qo'shiq kuylading. Bir daryoga o'xshaydi, to'g'rimi? Ohangi ham, so'zlari ham o'zingga shu qo'shiq qalbingga joylashdimi? Hozir qanday qo'shiq kuylamoqchisan? Hozir men Yalala bobo degan qo'shig'ini tengdoshlarim bilan kuylab beraman. Bu qo'shiqni qanaqa ifodalay olasan? Uni xarakteri qanaqa? Marshmi, valsmi yo o'ynoq raqs bormi? O'ynoq raqs bo'lsa kerak. Raqsga ham tushirasan? Raqsga tushib ashla etasan-a? Juda yaxshi. Mana shu janrdagi musiqamiz juda ham tushib ketganda sahnadan. Qani endi sani shunaqa raqslarni raqs bob qo'shiqlar qilib, yigitlar bob qilib etsang-da shunaqa programmalar, shunaqa qo'shiqlar ko'paysa. Marhamat o'g'lim, navbat senga. Marhamat. Yalala baba yalala, kuzay kuzay kuzay.
an'analarini, xalq folklor qo'shiqlarini targ'ibot qilish va bolajonlarimizga chuqurroq o'rgatish har qanday musiqa tarbiyasining vazifasi deb bilaman. Chunki bolalar milliy an'analarimizni, milliy kuy va qo'shiqlarimizni, maqom dostonlarimizni bilmay, ko'r-ko'rona g'arb musiqasiga juda ham cho'kib ketganimizni bilmay qolyapmiz. Qaysi bir bolani qarasangiz, shu g'arb musiqasini tinglagan. Ha, o'zimizning musiqalarimiz qanday bir ajoyib folklorlarimiz, xalq qo'shiqlarimiz, bolalarga xos ajoyib taronalarimiz bo'lib turib, biz yana o'sha g'arbga murojaat qilganimiz bu achinarli albatta. Men Nihol ansambldagi bir folklor qo'shig'ini tinglab hayratda qoldim. Qizlar o'zlarining jozibali raqsi hamda qo'shiqlari bilan juda bir zavq ijrosini ko'rib, mana shu programmaga kiritishga jur'at etdim. Bu qo'shiq nomi Vodil Omonyori deb nomlanibdi. Hozir ana shu taronani vokalchi qizlar ijrosida tinglab tomosha qilsak.
Men suhbatimni ana shu maktabdagi barcha ishlarni, hatto shu Nihol ansamblni tashkillagan va shunga bosh-qosh bo'lgan fidoyi musiqa o'qituvchisi ham to'garak rahbari Tursunboy Madaliyev bilan davom ettirmoqchiman. Tursunboy, mana ishlaringizni ko'rib juda quvonyapmiz. Mana shunaqa fidoyi, o'z kasbingizni sevuvchi bir ajoyib ustoz bo'lib yetishsiz. Birinchi savolim, o'sha musiqa muallimi bo'lib necha yildan beri xizmat qilasiz bolalarga? İkincidən, şu iş jarayonida qanday muammolar bor? Albatta, har qanday ishning kamchiligi bo'ladi, lekin sizda qanaqa muammolar, yetishmovchiliklar shu haqda gapirib bersangiz. Sherimat aka, avvalo, mana bugun bizni Nihol ansambli shu O'zbekiston televideniyasidan butun xalqimizga o'zini programmasini, kamtarona programmasini beryapti. Buning uchun men butun shu xalqimiz nomidan katta minnatdorchilik bildiraman bu ko'rsatuv uchun. Meni faoliyatim boshlaganimga 11 yil bo'ldi. Mana shu 11 yil ichida shu o'quvchilarga musiqadan ta'lim berib keldim. Ularni shu san'atga qiziqishlari, shu mehr qo'yishlari meni ancha quvontiradi. Ular bilan ishlash menga zerikarli emas, meni charchatmaydi. Shu sog'lanaman shular bilan ishlasam. Shuning uchun mana shu ansamblni tashkil qildik. Barcha kollektivimiz yordam berishdi, ota-onalar komitetlari, o'quvchilarimizning ota-onalari. Maktabimizda sharoit yaxshi, yomon emas. Endi bu yaxshi deganimiz bilan hamma yo'g'imiz yetarli degan gap emas bu. Asboblarimiz yetishmaydi, platsinkalar yo'q, shu maxsus musiqa xonalarini jihozlash uchun bir jihozlar yetishmaydi, texnika vositalar yetishmaydi. Eng achinarlisi shuki, shu nohiyadagi musiqa o'qituvchilarini o'zlariga ham shu darslik yetishmaydi. O'quvchilar u yoqda tursin, o'zimizga ham shu darslik masalasi ancha muammo bo'lib turibdi. Buni bir necha bor aytilyapti, lekin bu narsa amalda yo'q bo'lmayapti. Lekin shunga qaramasdan nohiyamizdagi 49-chi maktab musiqa o'qituvchisi, O'zbekiston xalq ma'rifati a'lochisi Rahim aka Sokirov, metodistimiz Inomjon Qoraboyev, musiqa maktabi o'qituvchilari, mening ustozlarim Bahrom aka Hamroqulov, Ilhom aka Tursunaliflardan amaliy yordam olib, shu o'quvchilarga doimo shu o'shalardan olgan amaliy nimalar qilib kelyapman. O'sha olgan nimani bolalarga berib, bolalarga berib kelyapman. Hozir Oybek Aliqonov ijrosida Kakku degan bir qo'shiqni tinglasak, bu Oybek qo'shiqni kuylaganda o'zi jajjigina shirin bola ekan, lekin shu qushlarni yaxshi ko'rishi uni men u bilan suhbatimda shuni bildimki, Oybek tabiatni, o'sha qushlarini, tabiatning hamma mo'jizasini yaxshi ko'rar ekan. Uni o'sha musiqa ovozidan ham sezsa bo'ladi. Unga xorjor bo'ladi. Marhamat, birgalikda tinglab tomosha qilamiz. Yakam ta qo'maydi, ko'zlaring munchoq.
balajonlar, qo'shiqchilar do'stlar. Mana siz Farg'ona nohiyasining 3-maktabda tashkil topgan Nihol bolalar ashlovaq raqs ansamblan tanishdingiz. Siz bu ansamblning repertuariga, ijrochilik mahoratiga nima deya olasiz? Shu haqda bizga maktubingizda yozib yuboring. Ko'rsatuvlarimizni yakunlar ekamiz bugun. Ana shu vodiydan kelib, bizni xushnud qilib, sizni qo'shiqlari bilan xushnud qilgan Nihol Ashula va Raqs ansamblining barcha ishtirokchilariga, ustozlariga, ota-onalariga sog'liq, omad tilaymiz. Ko'rsatuvni yakunlar ekanman. Hozir ular ijrosida bastakor Komil Kenjayevning Kelajak bizniki deb nomlangan ajoyib bir qo'shiq bilan yakunlamoqchimiz. Sizlarga esa hamisha omad, sog'liq, yangroq qo'shiqlar hamroh bo'lishini tilakdosh bo'lib qolaman. Xayr, salomat bo'linglar. Bu